tashqari qora bo'ladi, mushni qora, night paket qilamiz. Bilan bozor keldim. Men ham achtor do'konning ichida u plata, u svecha, u o't qo'yish kerak, sim tortish kerak. Ishqilib hech qachon unaqa vaqtda turmaganman. Mana shu 07 uchun turdim. O'zingni pulingga olsang, qadriga shunaqa yetasan. Yo'q, motivator. Ana keldi. Hozir endi motoristga keldi. Motorni tez yig'ib tashlaymiz. Yog'ini tezlashib ketadi. Qanday mana shu bozor o'tganda ofis bo'lib qolsa kerak-a. Zapchasti yurib 07 da. 07 bitgandan keyin Volga bilan qolinglarchaman. Xavotir olmanglar. Ya narada. Qarchi monitor mana shu. Bu bo'lmaydi. Ya shunaqa. Bundan yaxshiroq. Bundan zo'r bo'ladi. Uncha qilganimizga mana bunaqa barq qo'yib qo'ysang-a. Zo'r. Bizga do'ri gilasi o'zi yaxshi edi deb o'ylayapman. Do'ri gilasi yo'q-ku. Ular qilib beraman debdi-yu. Do'ri gilasi emas, bunaqa uru gilasi qilib beraman. Ha, yo'q. Antga bordim, men kalbasa turgan ekan nom bilan qornim ochib ketib ko'rib boram. Qur'on. Ularni masjidda suvdani qilib. Atak mendagi suvda qilib, mayli. Yana gapirib qo'yapman. Anaqa apparatura o'sha ketganingizdan qilamiz-mi? Noskirda o'zi plan yo'q edi, bular aytdilar. O'rtog'im, qarindoshim, pochcham o'g'li yo'q dedilar. Gap, aka maktafon qo'shsiz olaman, aka prosta. Biz kerak emas shu maktafon. Shu prinsipga ketdi hozir. Maktafon. You know, I don't even really know where to begin because it seems like every time I get ahead, I end up going 2 steps back. So tonight, I'm just gonna let this one ride. You know what I mean? Nashu odam, mana bu odam. Boshidan olib keldi. Uxlamasdan. Mashina 17 da kirdim. Haydab chiqib ketaman. Soat 3 bo'ldi. Keyin uxlamay vaqtini ketkazib, qarashib yurganiga katta rahmat. O'rayasi yetib qo'ydi. Said akamsiz ishimiz umuman bitmasdi. Xabar, hamma bolalar, undan tashqari boshqa bolalar ham bor. Sayvar bugun lekin ko'p harakat qildi. Shapkasiga Sayvarga отдельный bitta qora choy mendan. Qop qora choy. qora shapkasi bilan.
Stabilizatorda sepaman deb. Hozir u bilasan nima bo'ladi? Sanlar 5 minutda qotadi deganlaring uchun men xo'p dedim. U chaqchini qachon qotadi? 3 kunda qotadi. Zagrushkadan keyingisi nima? Videoni tashlaydigan ekan, videoni tashlaydi. Bu balonlarimiz niski profil bo'lganligi uchun mana shuni qo'yamiz. Buni takrar zanijniy stilda. Diskamiz ham keldi. Bundan oldin o'zi bir 5-6 xil diska taqqanmiz, tushmagan chunki 07 da juda ham qiyin tushirishi. Razmer, undan tashqari hamma diska ham tushirmaydi. Shuni baho berasiz bizga. Xullas ben mashina olib keldik. Hozir razvar balobatlarini qilib turamiz. Bundan tashqari mashinani hamma narsani qo'yganimizdan keyin, ya'ni PlayStation, subwoofer, audio sistema, hamma sideni mashina tayyor qilib bo'lganimizdan keyin, mashina cho'kkandan keyin, ana undan keyin nastroykasini to'g'rilab, mashinani yana cho'ktiramiz. To'g'rimi? Nega? Daryoni olmaysanmi mashinani?
bagaj tarafimiz silinib bitdi. Shundan qo'yib endi mana yer jarayoni. Ko'pchilik so'radi, endi men cho'zilib ketdi dedi. Chunki bagajimiz bitta bo'ldi. Ko'rsatdim. Hozir endi mana yer jarayoni bo'lyapti. Xohlasa, olmay mebel bilan. Mebelni sektirgan bilasizmi? İtara dirgen ne böylesin? Can't have to say, my next door neighbors having combo with what the government. Dunyoda yagona bo'lgan 2107 2024-yil freestyling endi Toshkent ko'chalarida.